Hammaga assalomu alaykum do'stlar, Bixsize Kids kanali va doimgidek mealiman. Xo'sh, hozir biz ushbu videodan telefonda xotirasi tayinlashlarni fleshkaga o'tkazishni o'rganamiz. Fleshka deb qo'limga adaptor olganimga ajablanmayman, shunchaki bilasiz, fleshkalar kichkina qo'ldan tushib ketadi, hozir tushuntirishga biroz qiynalish, shuning uchun adaptor olib oldim. Tasavvur qiling, shu fleshka deb. Xo'p, endi telefon xotirasidagi narsalarni fleshkaga o'tkazishimizdan bizda asosiy bitta maqsad bor, ya'ni o'sha telefon qotma ishlashini ta'minlash maqsadida. Xotira aytayotgan narsalarimga diqqat bilan e'tibor beringlar. Bilasizlar, fleshkalar har xil bor. Fleshka 10-klassdan past bo'lib turgan bo'lsa, meni qo'limda asosan o'zi ikkita fleshka bor. Bittasi SanDisk, bittasi LinkedIn edi. SanDisk'ni bilsang kerak, odatda qizil bo'ladi. Mana SanDisk deb yozib qo'yibdi. Qisqasi, SanDisk'ni LinkedIn'da fleshkasini olib, ikkalasi 10-klassda. 10-klassdan past bo'lmasin, chunki yuqorida aytganimizdek maqsad telefon qotmasdan ishlash edi, lekin 10-klassdan past fleshkada ishlatayotgan bo'lsangiz, telefoningiz juda ham qotib ishlaydi, programmalar qotib ishlaydi. Ya'ni telefoningizdagi programmalarni fleshkaga o'tkazganingizda ma'no qolmaydi. Telefoningiz qotmasligini ta'minlash, lekin qotib qolaverganda bundan umuman foydasi yo'q demoqchiman. Endi navbatdagisi 10-klassdan past bo'lmasin dedim. 10-klassdan eng kam 10-klass bo'lish kerak, 10-klassdan yuqori bo'lsa yaxshiroq, желательно. Keyingisi, fleshkalardan agar tanlash bilmasangiz, kompyuterchidan yoki o'sha sotuvchidan so'rab oling, 10-klass qaysi birligini. Siz maslahatlar bilib oling. I SanDisk fleshkasi yaxshiroq chiqdi. Ikkalasi bir xil edi, bittasi LinkedIn fleshkasi, bittasi SanDisk'ki. Mana bu SanDisk'ki qotmay ishladi, normal ishladi. Средний deyish mumkin. Lekin LinkedIn fleshkasida telefon qotib qolaverdi, programmalarni ochilishi ham vaqti cho'zilib ketdi. Shuning uchun o'sha fleshkangizga ham e'tibor bering demoqchiman. Endi yana bitta minus bor. Ya'ni biz hozir men ko'rsatgan videoda ko'rsatayotgan narsalardan foydalangandan keyin fleshkangiz telefonni xotirasida misol uchun o'sha necha gigabaytlik farqi 32 gigabaytmi, 8 gigabayt, necha gigabaytlik fleshka qo'yishingizdan qat'iy nazar, hozir men aytayotgan yo'nalishda foydalanayotgan bo'lsangiz programmalardan fleshka sifatida ko'rinmaydi telefoningizda. Telefon xotirasiga aylanib ketadi. Ya'ni boshqa telefonga qo'yasizmi, kompyuterga qo'yasizmi, bu fleshkani boshqa telefon ham ko'rmaydi, kompyuter ham ko'rmaydi. Total commander deyapman. Командная строка yordamida yaxshi shuni aytirgan kompyuterchilar format qilish mumkin, hatto boshqa odam format ham qila olmaydi u fleshkani. Chunki защита от записи degan narsa bor, защита от записи deydi. O'shunaqa bo'lib qolgan bo'ladi. Buni format qilishda ikkita usuli bo'ladi. Keyin undan ularga videoni oxirida to'xtalaman. Asosiy usuliga, birinchi usuliga videoni eng oxirida mana shunday qilib tushuntirishga harakat qilaman. Endi xo'p, shu narsaga e'tibor beringlar demoqchiman, ikkita narsaga. Birinchisi, bu fleshkangizda hozirgi aytgan narsalar qilinganingizdan keyin boshqa telefon ham kompyuter ham ko'rmaydi, i telefon xotirasiga aylanib ketadi. Telefonda fleshka sifatida ko'rinmaydi. Telefoningizni xotirasi kengayadi, xolos. Просто men hozir ancha shoshayapman, shuning uchun qisqasi mayda-mayda hamma tomonlarni tushuntirishga imkonim yo'q. Lekin qo'ldan kelgancha bu yerda videoning ichida uzr. Videoning ichida bu yerda izohlab berib ketishga harakat qilaman. I screenshotlarda hammasini tushuntirib ketishga harakat qilaman. Video bilan birgalikda yaxshiroq tushunarliroq bo'lishi uchun screenshotlarni ham tashlab ketaman. I shu programmadan foydalanishdan oldin mi telefonlarda bilasiz, o'sha рабочий столга kirasiz, настройкага kirasiz, shestronkacha borasiz, yuqoridan yoki рабочий столда настройкага bosasizda защита от записи degan narsa bor. Рабочий столни o'zgartirmaslik, o'zgartirishga qo'ymay turgan narsa bor. Защита от изменений, ya'ni рабочий столда o'zgarishlar qilishga yo'l qo'ymay turgan funksiyasi bor. Shuni yoqib qo'ysangiz yaxshiroq bo'ladi. Lekin ko'pincha telefonlarda perezagruzka qilganingizdan keyin baribir yana o'sha programmalarni taxlab qo'ygan bo'lsangiz, o'sha mi telefonlarda biroz papka degan narsa bor. Misol uchun ijtimoiy tarmoqlarda masalan bitta papka tiqib qo'yish mumkin, Facebook, Odnoklassniki, masalan bitta papka tiqib qo'yganingiz bilan telefon bir marta perezagruzka berib o'ray turgan bo'lsangiz, qisqasi hammasi yana sochilib yoyilib ketishi mumkin demoqchiman. Ya'ni hammasi bitta papkada emas, hammasi qator-qator bo'lib qoladi degan ma'noda aytyapman. Umid qilamanki, nima demoqchiligimni tushundilaring. Endi telefonni o'ziga o'tsak. Men hozir Mi 4X telefonda tushuntirishga harakat qilaman. Lekin buni barcha Mi telefonlardan boshqa telefonlarda ham qilishingiz mumkin hozirgi operatsiyani. Faqat yozuvlarda biroz farq bo'ladi. Masalan, so, ba'zilarda rejim razrabochik bo'lsa, bittasida DL razrabochik bo'ladi. Qisqasi shunday bo'ladi. Lekin hamma telefonda menimcha qilsangiz bo'ladi. Men Mi telefonlarda qilib ko'rdim. Mi telefonlarda ishladi. Endi telefonda ekraniga o'tamiz. Ekrandan davom etamiz.
Demek birinci kılıyken dersimiz hazır Activity Launcher de Play Market yüklü var şeken. Programma namını kuda kalası eskin şöyütlerde təşləb gitmemel. Şana qeyinlik cahı yok. Play Market'e kırıp şimdi programma namını yazıp yüklü varış qeyinimiz. O çiz şartmış. Çünkü yüklü olsayız bu oldu. Yendi ki yen. Biz de pasınızı kırışımız kere. Şaka konca arasın bula bilastır. Mi telefonlarda yaşlı kal konca da çıxmak için arasın bula da. Şöyle bası beten prelajeniyen topuşumuz kere biz. Hop. Yeni prelajeniyden. Betne basın oz yüklü olgun programımız topağımız uşa. Playmarket'in yüklü olgun programımız. Yani zapsk aktiviti üstüge bitti basamızda. Betten dürügi razrişeniyege basamız. Ve yerlik hop bir de yerliki rabocu solu şunge basamızda razrişit kılamız. Kıskası ben üstüge bastım. Razrişit tükmesi bas yapın. Çıkana qeylik joyu yok. Betten kol etken şimdi komadı. Betten çıkıp bitamız indi. Xudo xolisa o'sha screenshotlarni tashlab ketaman. Hech qanaqa qiyinlik joyi yo'q. Nastroykaga kirishimiz kerakda. Mi telefonlarda hal qiladi bilasiz. Kimdir rabochiy stoldan, kimdir yuqoridan tushirib menga o'xshab. Endi biz rejim razabochikni yoqishimiz kerak. Buning uchun o telefoniyaga bosamiz. Mi telefonlarda bilasiz, chetda joylashgan bo'ladi. Pastroqqa tushib turgan bo'lsak, versiya MIUI degani bo'ladi. Albatta yuqorida ekan. O'sha versiya MIUI ustiga tez-tez ko'proq bosib turgan bo'lsak, o'sha rejim razabochik ochiladi. Uni ko'rganingizda vestali razabochik ham deydi. Endi o'shani kirishimiz kerak. Расширение настройки deb adashmasam. Shunga bosamiz va o'sha rejim razrabochikka kirishimiz kerak. Edil razrabochik faqat bu telefonda, hamma telefonda har xil. Pastroqqa tushib turgan bo'lsak, o'sha eng pastrog'ida mana разрешить сохранение на внешний накопитель, ya'ni o'sha SD kartada yuklanayotgan programmalarni saqlashga ruxsat yoqishimiz kerak. Shundayga hozir biror telefonni o'tkazasmi shariat orqali Play Market'ni yuklayasmi, o'sha programmalar avtomatik o'sha flashkaga o'tib turgan bo'ladi. Telefonni xotirasiga emas, flashkaga qisqasi o'z avtomatik yozilib turgan bo'ladi. Shuni qilib bo'lganingiz lekin bo'ldi, bu yerda g'alatga ishimiz qolmadi. Bu yerdan ham chiqib ketamiz. I navbatdagi operatsiyalarda e'tibor beringlar, chunki bir xil nomli kategoriyalar ko'p, lekin boshqa vazifani bajaraydirman. Mana screenshotlarga shuncha e'tibor beringlar. Biz hozir endi Playmarket yuklagan programmamizga kirishimiz kerak. Buning ichida bir xil nomlilar ko'p, lekin boshqa vazifani bajaraydirman. Shuning uchun screenshotlarni xudo xohlasa tashlab ketaman, o'sha screenshotlarga e'tiborliroq bo'linglar. OK tugmasini bosamiz. Va pastroqdan o'sha fayl degan papkani kategoriyasini tanlaymiz. Pastroqdamida screenshotlarni aslida tashlab ketdim, o'sha screenshotlarga e'tiborliroq bo'linglar. Adashmaslik uchun bu yerda xo'sh mana fayl bor ekan, shuni ustiga bitta bosamizda mana yuqoridan ikkinchisi ekan. Oxirga e'tibor bering. Launcher activity degan yozuv borligini tanlaymiz. Zagruzkini launcher activity degan yozuvlisini ustiga bosamiz. Screenshotlarni tashlab ketaman yozuv qanaqa bo'lishini. Qaysiga bosganimda ham xudo xolasa. Mana endi navbatdagi oynada biz flashkani tanlashimiz kerak ekan bu yerda. Screenshotlarni tashlab ketaman dedim. Xo'sh, endi flashkani ustiga bir marta bosamizda. Navbatdagi chiqqan oynada ekranimiz o'ng burchagida 3 ta nuqtacha bor yuqorida. O'sha ustiga bossak kategoriyalar chiqadi. Bu yerdan biz pamet tanlashimiz kerak mana. Pastdan uchinchisi mana pamet turibdi. Shu pamet ustiga bir marta bosay turgan bo'lsak, mana ko'rganlaringdek, bu yerdan внутренняя память tanlaymiz. E'tibor beringlar, bu flashka format bo'lgandan keyin boshqa telefonlar ko'rmaydi. Bu yerda Achistite i Adformatirovat tugmasiga bosamiz. Esingizdan chiqmasin, bu flashkani o'zi kompyuter ham ko'rmaydi. Bu ishni amalga oshirganingizdan keyin it boshqa telefonlarda ham ko'rmaydi. Faqat yaxshi tushunadigan mutaxassislar o'sha KMD EXE orqali kompyuterda qilmasa, ya'ni o'sha komandna strok orqali format qilmasa, atak format qilishda iloji bo'lmaydi, flashkani ko'rmaydi. Boshqa telefon ham, kompyuter ham shuning uchun faqat zavodga nastroyka orqali telefon zavodga nastroyka qilib flashkani sug'urmasdan zavodga nastroyka qilsangiz, o'shanda flashka format bo'lishi mumkin. Bu yerda ko'rganlaringdek, navbatdagi oynamizda Перенести сейчас bor, и Перенести позже bor. Перенести сейчас qilib turgan bo'lsak, hamma programmalarda o'zi avtomatik tarzda o'sha telefonni xotirasidan flashkaga o'tkazadi. Перенести позже qilib turgan bo'lsak, bu yerda hammasini o'zingiz ruchkaga qilib chiqishingizga to'g'ri chiqadi. Bu sal boshqaroqroq, lekin men hozir Перенести позже qilishga majburman, chunki masalan, ekranda zapisimiz ham o'chib qolishi mumkin. Перенести сейчас'ni yaxshi bilmayotganlarga tavsiya qilaman. Перенести позже yaxshiroq tushunib turganlarga, o'zi avtomatik bitta-bitta terib chiqib turganlarga. Masalan, Videogramga, Telegramga ko'p kirib turganlar, masalan, Telegramda o'sha telefon xotirasida qoldiradi, tez ochilishi uchun, masalan. O'zi yoqtirgan programmalarda.
Sholatlarda pensi porje qiling. Atak pensi sichas juda ham qulayroq. Chunki bittagina programmani telefon xotirasiga o'tkazish qanday yu 100 ta programmani telefon xotirasidan flashkaga o'tkazish qanday. Shuning uchun pensi sichas tavsiya qilaman. Men pensi porje qilib, dalit tugmasiga bosaman va gotovaga bosaman. Bo'ldi endi. Hammasi tayyor bo'ldi. Endi qaytadan bitta-bitta o'sha permissiya qilib chiqishim kerak flashkani xotirasiga. O'sha boyagi Playmarketing yuklagan programmamiz orqali. Screenshotlarda tashlab ketaman. E'tiborliroq bo'linglar screenshotlarga. Endi biz hozir yana qaytadan o'sha programmamizni Playmarketing yuklagan programmamizni ochib, o'sha programmamizga kirishimiz kerak. Zapusk activity'ga. Bu yerdan biz nastroykaga kiramiz. Xo'sh, pastroqdami, yuqoriroqdami ekan? Yuqoriroqda shekilli. Yozuvlarga e'tiborli bo'linglar. Bir xil yozuvlar ko'p. Biz Xsi prilojeniya degan joydan qisqasi rabochiy stolga yerlik yaratishimiz kerak. Mana Xsi prilojeniya turibdi. Yozuvlarga e'tibor bersizlar, oxirida yozuvi manage application o'shandan sizga yerlik qilamiz. Ya'ni o'sha programmalarda telefonda xotirasidan flashkaga o'tkazish uchun mana ko'rganlaringizda chiqdi va ustiga bosib kirib ketdim men. Mana o'sha telefon xotirasidagi programmalar hozir mavjud programmalar. Lekin bu zavodga nastroyka bo'lgani uchun Play Market'dan birikta programma yuklay olmasam yaxshi ko'rinmaydi. Chunki bilasizlar, adnoy programmani ham hammasi permissiya bo'lmaydi flashkan xotirasiga. Root prava bo'lmasa tim bo'ladi. Biz hozir root pravasi qilyapmiz. Shuning uchun videogram bilan imon yuklab qo'ysak, ko'rsatish osonroq bo'ladi, soddaroq bo'ladi. I bular hozir avtomatik o'sha flashkaga yoziladi bu ikkala programma ham. Buning uchun hozir o'sha Zaps Activity'da ruxsat berdik. O'sha Cipriolajen sazatlik rabochiy stol o'sha Cipriolajenga kiramiz va o'sha qayerda joylashganligini xotirasini tekshiramiz. Cipriolajenga bosamiz, uni ko'rganingizdek ikkita programma ham tushdi. Bu yerda o'sha ikkita programmani topishimiz kerak endi. Mana shu yerda programmalar ichidan pastroqda bo'lishi kerak, adashmasam. Xo'sh. Mana ekan IMO. Xranilishchiga bosamiz bu yerda. Finishing capital ko'rib turganlaringda mana CD kartaga yozilibdi. Использование mana yuqorida ko'rib turganlaringda izmeyt tugmasi ham bor, ya'ni o'sha xohlasak flashkan xotirasini telefonga ham permissiya qilishimiz mumkin bu programmani. Chunki bu bilasizlar o'sha radnoy programma emas, o'sha Play Market'dan yuklab oldik. Yoki oddiysi mana videogram, Telegram deysizmi? Mana xranilishiga bosib tursak, mana ko'rganlaringda buni ham permissiya qilish iloji bor. CD kartada turibdi avtomatik. Endi YouTube Play kelib turgan bo'lsak, buni permissiya qilish iloji bor. Radnoyga o'xshaydi, buning uchun maxsus root pravada boshqa programmalarda qilish mumkin. Lekin hozir permissiya qilish uchun bu men ko'rsatgan programma ham yetarli. Ja rootni olib, boshida o'tish ba'zi birlar uchun juda ham qiyin bir narsa. Google Photo meni ko'rib turganlaringdek, permissiya qilish iloji yo'q. Bilasizlar, ba'zi programmalarda o'zi permissiya qilish iloji yo'q, radnoy programma bo'lganligi tufayli. Shuning uchun shu tomonlarga e'tiborliroq bo'lasizlar. Nima demoqchiman, chunki ba'zi bir sistemli programmani flashkaga permissiya qilib qo'yib, keyin boshqa yerga o'rtirmang. Va korrektor permissiya qilsak bo'lar ekan mana. CD kartani tanlaymiz, xranilishidan keyin mana. Permissiya qilsak, hozir bu yerda bo'ldi, uje flashkan xotirasiga yozilyapti. Ba'zi bir programmalar bor, uni flashkaga o'tkazib bo'lmaydi. Nima uchun? Chunki telefon sistemli programmasi bo'layotgan bo'lsa, keyin telefon yonish problemi bo'lishi mumkin. Qotib qolay turgani ko'p xunar chiqaradi. Shu narsasiga e'tiborliroq bo'lasizlar. Nastroykaga yana bir marta kiramiz. Telefon xotirasini video olishdan oldin bir og'amapman. O'sha telefon o'zining xotirasi 16 GB edi. Mana hozir ko'rganingizda 32 GB bo'ldi, ya'ni flashka betda qisqasi telefon xotirasiga aylanib ketgan. Ko'rinmaydi, flashka ko'rinmaydi. Bu flashkani boshqa telefon qo'ysangiz ham ko'rmaydi. Buni faqat bitta yo'li, telefonda zavodga nastroykaga tiklasangiz, o'shandagina flashka qisqasi ko'rinib turgan bo'lishi mumkin. Keyin flashkani yana bir marta format qilib turib ishlatasizlar, atak ungacha flashka ko'rinmaydi. Vastanovleniy nastroyka qilib turib, pastda mana standart nastroyka, siz brot nastroyka turibdi. Sasga nastroykaga qaytarish. Shunga bosib turib, qisqasi flashkani qaytarmasangiz iloji yo'q. Oldin bir rezervni qo'yib oling, agar flashka zarur bo'lib turgan bo'lsa, avto rezervni yoqib qo'yib turgan bo'lsangiz, telefonda xotirasidagi narsalardan bilasiz, o'sha nusxa saqlaydi. Keyin zavodga nastroyka berib olsangiz, siz brot nastroyka qilsangiz, telefon xotirasidagi hamma narsa o'chib ketadi i flashka ham ko'rinib turgan bo'ladi avtomatik tarzda. Boshqa telefonga qo'ysangiz flashkani ko'rmaydi, kompyuterchiga borib boshqacha o'rtgandan ko'ra shu qulayroq variant. Bugun aytmoqchi bo'lgan narsam shu, umid qilaman kamiga tushunarli bo'ldi. Endi diqqatliroq bo'lasizlar, telefonda xotirasidagi narsalarni
uçurmasından turib telefon xotirasini qoldirib, fleshkani o'zini format qilishni tushuntiraman. Fleshka deb adaptor ko'rsatayotgan metod bermaysizlar, bu yerda fleshka bor, shunchaki fleshkani o'zini ko'rsatish noqulay. Noqulay kichkinacha ko'rinish qiyin bo'ladi, shuning uchun adaptorni misol qilib olyapman. Demak, men yuqorida bitta usulni ko'rsatdim, ya'ni bu fleshkani o'z holiga qaytarish uchun telefon zavodga nastroyka qilasiz ekan, telefondan sug'urmasdan turib. Shunda telefonda ichidagi ham hamma narsa uchib ketadi, fleshkani ichidagi ham qisqasi hamma narsa uchib ketadi, keyin fleshkan format qilish imkoniyati paydo bo'ladi. O'sha zavodga nastroyka qaytgandan keyin telefon yonishi jarayonida o'sha fleshka bor deydi, format qiling deydi. Buni yuqorida ko'rib chiqdi. Endi hozirgi yo'limizda zavodga nastroyka telefonda qilmasdan turib, fleshkani format qilishni o'rganamiz ekan. Tasavvur qiling, mana bu o'sha bizda hozirgi muammo shundaki, bu fleshkani boshqa kompyuterga qo'ysangiz ko'rmaysiz. Command nastroyka yordamida qilish mumkin, format qilish mumkin, lekin command nastroyka yordamida uncha mutaxassis qila olmaydi buni. Maxsus programmalarda uncha narsani tushunmay turgan, yaxshi mutaxassis bo'lay turgan bo'lsa, o'sha odam qilish mumkin, lekin ancha bosh og'riq tug'diradi. Xo'p, endi navbatdagi qism. Bu fleshkani o'sha ko'rmaslikning sabablaridan bittasi, telefoningizni o'ziga o'sha programma yordamida o'rnatganingiz natijasida ham fleshka sifatida atabrajat qilmaydi, ya'ni ko'rinmaydida, telefonni xotirasiga aylanib ketadi. Telefon xotirasi sifatida ko'rinadi bu telefon ichida ham. Endi navbatdagi qism. Bizga endi telefon ichidan o'chirib tashlamasdan turib bu fleshkani format qilishimiz uchun yana bitta qo'shimcha fleshka kerak bo'ladi. Bu fleshka, demak, bu fleshkani sug'ramiz, o'sha telefonni xotirasiga aylanib ketgan yuqoridagi programmada ishlatib foydalangan nimamizni sug'ramizda. Fleshkamizni sug'ramiz telefondan. Screenshotlarga e'tibor berib qaranglar, mana bu yerda ikkita tomonda screenshot berib ketaman, do i postli qilib, masalan, bu tomonda do, bu tomonda postli bo'lishi mumkin, aksincha 1-2 deb berib ketishga harakat qilaman. Demak, tasavvur qiling, telefoningiz xotirasi kattardi, bo'ldi. Oradan qanchadir vaqt o'tdi. Qisqasi siz telefonni emas, qisqasi fleshkani o'z holiga qaytarmoqchisiz. Fleshka kerak qoldilik, format qilmoqchisiz. Fleshkani sug'ramiz vaqtinchaga. Telefoningizdan sug'rasiz fleshkangizni, o'sha telefon xotirasiga aylangan fleshkani sug'rasiz. I o'rniga boshqa fleshka qo'yasiz. Любой 1 GB'mi, 512 MB'mi farqi yo'q qanchaligini. Shunchaki bitta boshqa fleshka qo'yasiz. O'sha mikro fleshka deysizmi, CD deysizmi, o'sha fleshkadan qo'yasiz. Fleshkani qo'yganingizda telefoningizda o'sha yozuv chiqadi. SD karta не найдена degan yozuv chiqadi telefoningizda. Yuqoridan tushirsangiz, o'sha yangi fleshka qo'yganligingiz haqida o'sha eski kartangiz haqida ma'lumot chiqadi. Eski kartangiz haqida mana bu kartangizni topolmagani uchun, chunki bu telefonda o'zini xotirasi edi-ku, buni sug'urib o'rniga biz boshqa fleshka tiqdik. Shuni hisobiga SD karta не найдена degan yozuv chiqadi. O'sha yozuvga bosamiz. U yozuvga bosganingizdan keyin nastroyka xranilishi bo'ladi-da, eng pastida o'sha chiqqan oynani eng pastida telefonni pastki qismida mana bu yerda zabit ustroystvo degan yozuv bo'ladi. O'sha yozuvga bitta bosasiz, bosganingizdan keyin o'sha joyda o'zida sira yana paydo bo'ladi. Udalit ustroystvo SD karta, ya'ni bu fleshkani unutaymi butkul, o'chirib tashlaymi degan yozuv chiqadi. I pastida zabit ustroystvo bo'ladi. O'shanga bosasiz, yana tasdiqlashga bosasiz. Tasdiqlaganingizdan keyin o'zi kim bizga fleshka kerak bo'lmaydi. Ya'ni o'sha unutib turib olish uchun kerak bo'lgan fleshkamizni sug'urib olsagan bo'ladi. Keyin o'zimizda fleshkamizni tiqamiz. Eski fleshkamizni telefon xotirasiga aylangan fleshka bordi-ku, o'sha fleshkani qaytadan tiqamiz. Tiqqanimizdan keyin yuqorida bunday tushiray turgan bo'lsak, o'sha yozuv chiqadi. SD karta не поддерживается degan yozuv chiqadi. Interfeys bo'ladi, interfeys fleshkani rasmchasi bo'ladi-da. Misol uchun siz SD kartani rasmini bilasiz, shunday fleshka shaklida rasm bo'ladi-da. SD karta не поддерживается degan yozuv bo'ladi. O'shanga bosasiz. Keyin форматирует как съёмный накопитель degan chiqadi, носитель, накопитель maqsadi shunaqan yozuv chiqadi. Fleshkani belgisini pastida очистить и отформатировать degan belgichi ham bo'ladi. O'shanga bosasiz, keyin biroz kutib turasiz. Не извлекайте SD карта во время форматирования deydi. Ya'ni o'sha bilmasdan turib so'rib olsangiz, hammasi rasvo bo'ladi. Shuning uchun sabr qilib turing deydi. Biroz kutib turganingizdan keyin уже ustroystvo SD карта готово к работе deydi. Keyin o'sha yerda pastda mana bu qismida готово tugmasiga bosasizda chiqib ketasiz. Xo'p. Menimcha tushunarli bo'ldi deb umid qilaman. Keyin o'sha fleshka SD, o'sha telefon xotirasiga aylanib ketgan fleshkadan yana qaytadan foydalanish mumkin. Buni bitta-bitta tushuntirishimga sabab bo'ldi, chunki oldingi boshqa videolarimda bir programmadan boshqa, bir kompyuterdan yoki bir telefondan boshqa qurilma, boshqa bitta qurilmadan boshqa qurilmaga ulanishni tushuntirdim. ID'ni qandayligini maydalab tushuntirsam ham, ID'ni qanday olish, qayerdan olish tushuntirsam ham ko'pchilik vaqtcha tushunmayapti.
Şunu hesabı lazım. Maydalab tushuntirishim to'g'ri keldi. Telefon ekranida qilsam, qachon filishga qo'ygan eding, qachon sug'urgan eding degan haqiqat tushunmovchiliklar, savollar tug'ilmasligi uchun atayin bo'limga ikkita filishkani adapterini misol qilib olib tushuntirishga harakat qildim. Ha, yana qaytarib o'taman. Fleshka yo'q emas, bor, shunchaki fleshkada ko'rsatkichgina qo'limdan tushib ketsam biroz noqulay bo'ladi. Shuning uchun adapterlar misolida fleshka deb tasavvur qiling deb tushuntirishga harakat qildim. Ushbu ikkita yo'l bor. Format qilishda yana bu videomda o'sha telefon ekranidagi videoni tushuntirib aytdim. Vastanovit standartli nastroyka, zavodskaya nastroyka, qaytarish telefonda, afsuski telefon ichidagi ham hammasi o'chib ketadi, fleshkadagi ham hammasi o'chib ketadi va fleshkani yana telefon yongandan keyin qaytadan format qilib yuborasiz. Hozircha faqat mana shu ikkita yo'l bor. Bundan boshqa bitta yo'l ham bor. Ya'ni bu fleshka sifatida turaveradi, telefon xotirasidagi programmalarni permis qilib turganda. U haqda to'g'risi video qilishga niyatim yo'q. Chunki u ruchnoy sposob ekan, juda ko'p qiynaladi. Unday qilib fleshkadan foydalangandan foydalanmagan ma'qul. Hamma programmalarni bitta-bitta telefon xotirasidan fleshkaga o'tkazib, fleshkadan yana telefon xotirasiga o'tkazib, mobilda fleshkani sug'urib turgan bo'lsangiz, qisqasi qiziqqanlar xohlasangiz, ruski varianti bilan qidirsalar ham balkim chiqib qolar. U variantda men qisqasi qilmadim. Umid qilamanki, hammaga tushunarli bo'ldi. Savollaring bo'lsa, o'sha kommentda qoldiringlar. Kimga video yoqqan bo'lsa, like qo'yinglar va o'sha qaysi versiyada qilganlaringiz ham yozinglar. Hozir men bu operatsiyalarda Redmi 4X telefonida qo'lladim bu operatsiyalarni, lekin hamma Mi telefonlarda xuddi shunday qilinadi. Samsunglarda bunday qilinadimi, qilmaydimi bilmadim. Ularda ham xuddi shunday bo'lsa kerak, telefoni kichkinasi bo'lsa, xotirasi bo'lsa, 4 GB telefonlarda xuddi shunday bo'ladi, faqat yozuvlarda biroz farq qilishi mumkin. Masalan, uchun o'zimizda Mi telefonlarimizda bittasida razrabochik rejimga kirdiku bu videoda. Bittasida для разработчиков bo'lsa o'sha rejim, bittasida rejim разработчиков bo'ladi. Qisqasi yozuvda biroz farq qiladi, lekin hamma telefonda xuddi shunday qilsangiz bo'ladi. Mi telefonlarda ham, boshqa telefonlarda ham. Yuqorida aytganimdek, umid qilamanki video foydali bo'ldi deb. Qanaqa telefondan foydalanishingiz va ushbu usul sizga yordam berdimi, yordam bermadimi, kommentda qoldirishni unutmang. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xayr.